Barchaga salom. Bugun biz sizlarga 5 ta o'z kasbiga noloyiq bo'lgan yoki noqonuniy ish usulida qo'lga olingan shifokorlar haqidagi videoni taqdim etamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, boshladik. 5-chi o'rinda 18 yoshli tajribasiz noqonuniy shifokor bo'lib olgan yigit turadi. Eng qiziqarlisi, u umuman boshqa nomdor nomda faoliyat yuritgan. Diqqat qiling, Dr. Love. Ma'lumot uchun u terapevt emas, ginekolog bo'lgan. Malaxi Robinson, ya'ni Love, Florida klinikasidan qo'llarga kishanlangan holda chiqib ketmoqda. Malaxi boshqa inson familiyasidan va litsenziyasidan foydalanib shifokorlik qilganingiz haqiqatmi? Chorshanba kuni ertalab uni 21 ming AQSh dollar evaziga qamoqdan ozod etilgan. Malaxi davlat nazorat organlari tomonidan olib borilgan tadbirda qo'lga olindi. U o'z tajribalarini yashirincha o'tkazdi. Siz qanday shifokorsiz? Mutaxassisligingiz nima? Deb so'rashganda u shunday. Ayni vaqtda men institutda o'qiyman. Nima bilan ayblanayotganimdan tushunmayapman, deydi u. Haqiqatan ham 18 yoshli Robinson ayblanmoqda. Chunki u katta miqdorda o'g'irlik, ya'ni pul ishlagan. Sizda muammo bormi? Bilishimcha, siz advokat bilan maslahatlashdingiz. U sizga militsiya xodimlariga ham nima deyishni uqtirdi. Men bilmayman, buncha ma'lumot qayerdan olingan? Hammasi yolg'on. Men intervyuni uzishga majburman. Uzr, deb o'z fikrlarini yakunlaydi. 4-o'rinda kamerada tushib qolgan shifokorlarning bemorga nisbatan ko'rsatgan kamsitishlari turadi. U shifoxonaga zudlik bilan operatsiya qilinishi uchun keltirilgandi. U ularni sudga o'zining shifokorlar tomonidan kamsitilgani uchun berdi. U haqiqiy tashvish, deyiladi lavhada. Ushbu lavha yashirin kameralarda olingan bo'lib, bemor uni o'z sochlari orasiga yashirgan. Easterning aytishicha, shifokorlar uning tanasini xorlovchi izohlar bilan mazah qilishgan. Diqqat qiling, siz ushbu kindikni ko'ryapsizmi? Men juda xafa, juda achinarli holda edim. Mening huquqim poymol qilingandi. Men operatsiyadan keyin zo'rg'a yotarkanman, ular bunday holda mening tanam haqida muhokama qilishdi. Precious, ha, bu Precious. Precious'ga salom deng, degan ovoz yangraydi videoda. Easter Precious film qahramoniga qiyos qilindim deb hisoblaydi. Bu haqiqiy irqiy kamsitish. Men juda qattiq xafa bo'ldim. 3-o'rinda Dallaslik neurochirurg haqidagi juda qo'rqinchli hikoya turadi. Televideniyada o'zini reklama qilish orqali faoliyatini rivojlantirgan ushbu shaxs ko'pchilik bemorlar uning bu ishidan yo og'ir travmaga yoki o'limga yuz tutgan. Agar siz insonlar o'limiga sababchi bo'lgan bo'lsangiz, qonun oldida javob berishga majbursiz. Verdikt aytishicha, bu hayotiy xulosa. Bu onamni qaytarib bera olmaydi, ammo bundan jabr ko'rganlar va oilalar uchun qandaydir adolat bo'lishi kerak deb hisoblaydi. Christopher Dunch qilgan Keitin Kelly'ning onasi Martin Stiklo belidan qilinayotgan operatsiyada ko'p qon yo'qotgan. Operatsiyadan keyin Mary Effort shal bo'lib qoladi. U doktorni unga qayta yaqinlashmasligini ta'kidlaydi. Buning hammasi ochko'zlik. U uzoq muddat to'kis hayotni orzu qilgan deyiladi. Dunch suratdagi barcha bemorlarning hayotiga nuqta qo'ygan. U maxluq. U telba, u qotil. 2-o'rinda shvetsiyalik shifokor jozibali ayollarni o'g'irlab ketgan. U ularni 6 kun davomida militsiya xodimlari payqamaguncha qamab o'tirgan. O'g'irlangan ayolni uning Stokgolmdagi uyida saqlagan va ularga tarkibida Ragibnol mavjud bo'lgan qulupnay beradi. Kuchsizlantiruvchi maska kiygizib, nogironlar aravasiga o'tkazadi va shahardan 500 mil uzoqlikdagi shahar chetiga olib ketadi. Kichik uy yerto'lasida saqlagan va hattoki qon tomir kasalligi uchun analiz ham oladi. Uni kechasi olib ketgani kelgan kishi uni achinarli holatda ko'radi va politsiya mahkamasiga topshirishga qaror qiladi va hammasini aytib qo'ymasligi uchun uni qo'rqitadi. Ammo jabrlanuvchi ayol hammasini aytib beradi. 1-o'rinda Georgiyalik ruhshunos.
Uning aybi tufayli 36 ta odam halok bo'lgan. Bularning barchasi bemorlarga qo'yilgan noto'g'ri tashxisdan vafot etgan. Payshanba kuni ruhshunosning Jonesboro'dagi kabinetidan giyohvandlikka qarshi kurash tashkiloti a'zolari tomonidan bunday moddalar qo'lga olingan. Ular soatlab korobkadan korobkaga tashib joylashgan. Hududiy huquqshunoslarning gapiga qaraganda, ruhshunos Narendra Nagrenda noqonuniy olib borgan ishlari uchun qamoqqa olingan. Giyohvandlikka qarshi kurash tashkiloti a'zolarining aytishicha, 36 nafar bemordan 12 tasi kuchli miqdordagi dorilardan vafot etgan. Agar ma'lumotlarimiz haqidagi izohlaringiz bo'lsa, ularni albatta kommentariyamizga joylashtiring. Bizning kanalimizga a'zo bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Thank you.